Kompaktning hovli so'raganlar uchun Sergeli tumani o'zgarishda joylashgan 1-2 sotxli mana shu hovlimizni kiruvish vhodnoy darvozamizni shunday kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa yozgi oshxonamiz joylashgan. Moyka, bu yerda ko'rayotganingizdek gaz plita, barbekyu zona va o'choq qozonlarimiz qo'yilgan. Bu yon tarafimizda kichkinagina zelenoy zona va 150 kvadratli binoyimiz. Binoyimiz 2 qavat. İçkaride kalengen işlerini uzunlu bitti koru boho berip otketiyle neoklasikada bitken remontları. Kırılış fukadnoy eşigimizi, şunda kırışımızı bilen 10 kolumuzu da ikinci kabatki çıkuruş zinamızı joylaşken. Çap kolumuzu da bulsa uyumuzdan oşkonası joylaşken. Oşkonamızı da koru otken ile de mebel teknikalara koyulgen. Bemol olmana başı joyda ovkat tayyorlap. Shunda yonida mana shu kichkinagina stol qo'yib, zaftirik qilsa bo'ladigan sharoiti bor bu oshxonamizni. Kiravurishimizda mana shunaqa katta prixoshkamiz qilingan, oynali burchagimiz qilingan ko'rayotganingizdek va shunda kirganimizda chap qo'limizdagi keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta zalimizga joylashgan. Oynalar orqa hovliga qaragan. Ko'rayotganingizdek pardalarimiz ilingan, gillarimiz qo'yilgan va bu bo'lsa televizorimiz uchun uglogimiz qilingan. Juda chiroyli chiqqan, albatta remontni baholab ketishni unutmanglar. Keyingi xonamiz bo'lsa birinchi qavatimiz uchun bu yerda opshi sanuzelimiz joylashgan o'zini dush xonasi bilan va birinchi qavatimizdagi birinchi spallamizni. Bu yerda ko'rayotganingizdek mebellarimiz qo'yilgan, o'zini shkaflari qo'yilgan bu yerda встроенный va oynamiz bo'lsa orqa hovlimizga qaragan. Kichkinagina orqa hovlimiz qolgan. Bu yerda yorug'lik tushadi, havo aylanadi, bemalol proveritrit qilsa bo'ladi bu xonamizni. İkinci qavatga chiqib kelishimiz, shunda ikinci qavatga chiqib kelishimiz bilan chap qo'limizda hovlimiz joylashgan. Kichkinagina hol, pavsidnevni oilaviy dam olib o'tiradigan joyimiz. Keyin ikinci qavatga chiqishimiz bilan bu bitta spallamizda joylashgan. Oynalarimizni oldi tarafga qaragan hovlimizga bu bitta kichkinagina spallamizda joylashgan. Keyingi xonamiz bo'lsa bu yerda opshi ikkinchi qavatimiz uchun sanuzelimiz o'zini dush xonasi bilan joylashgan. İkinci qavatimizdagi ikkinchi xonamiz bu yana bitta spallamiz. Bu shunda zalimizdan tepasi bo'ldi. Bu bitta katta spallamiz oynalarimiz orqa hovlimizga qaragan. Keyingi xonamiz bo'lsa ikkinchi qavatimizdagi uchinchi spallamiz bo'ldi. Bu birinchi qavatdagi spallamizni shunda tepasidagi spalni oynalari o'sha orqa hovlimiz tarafiga qaragan. 150 kvadratli bino, 2 qavat, 1-2 sotxli hovli, kompaktni hovli so'raganlar uchun remonti ham ko'rasizlar, to'liq mana shunaqa neoklassikada bitgan. Sergeli o'zgarishda joylashgan, sotilyapti, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, bemalol bizani nomimizdan murojaat qilib o'rasizlar.